bitta-ikkita qolib ketgan mavzularimiz bor ekan. Hozir o'shalarni o'tib ketmoqchiman. Birinchisi stub customization. Mana mana bu komanda. Buni artisan konsol mana artisan bo'limida qolib ketgan ekan. O'sha yerda mana stub customization bo'limida bu nima degani? Xullas artisanda artisan bilan birsela hamma narsalar qilamiz mana. Migratsiya qilamiz, routlarni ko'rsak bo'ladi. Artisan list qiladigan bo'lsa, shuni komandani yozsanglar, artisanni hamma buyruqlarini ko'rsanglar bo'ladi. Endi mana artisanni make komandasi bilan biz har xil narsalar yaratamiz. Masalan, uchun klasslar, controller, job, migratsiya, testlar yaratamiz. O'shani qanaqadir shabloni bor, Laravel o'shadan oladi. Masalan, uchun controllerlarni qanaqadir shablonga asosan yaratadi. Migratsiyalarni ham qanaqadir shablon asosida yaratadi. O'sha shablonlarni biz publish qilsak bo'ladi, ya'ni o'zimiz o'zgartirsak bo'ladi Laravel qana qilib yaratishini. Uni o'zgar shablonlarni bu yoqqa chiqarish uchun o'zi kapot ostida turadi bu narsa, bekinib turadi, lekin bizga ko'rsatish uchun stub publish komandasi bilan bu yoqqa chiqaramiz ularni. Command line ga tashlayman. Stub publish bo'lsa mana stubs published successfully dedi. Hop, endi men buni yopaman. Mana stubs degan papka ochildi. Buni ichiga kiradigan bo'lsak, biz hammasini yopaymiz bularni. Mana bu yerda o'sha Laravel artisan make komandasi bilan bizga yaratib beradigan hamma narsalar shu yerda joylashgan. Mana seederlarimiz, mana class nomini qo'yadi. Ey, mana shu yerda o'zgartirsak bo'ladi. Xohlaganimizcha, masalan, uchun mana API controller yaratganda nima, controller model bilan birga yaratganda, resource controller yaratganda mana mana shu bo'lish kerak. Cast, mana job factory'lar yaratganda yoki mana model yaratganda Laravel qana qilib yaratishini shu yerdan o'zgartirsak bo'ladi. Bu nima uchun kerak endi? Men, masalan, uchun o'zim ko'p ishlatadiganim, menga controllerdagi yoki modellardagi qanaqadir commentlar umuman kerak emas yoki migratsiyadagi mana misol uchun model yaratayotgandagi bu resource controllerniki bo'lish kerak. Ha, resource controllerdagi men mana bu metodlarni o'chirib tashlayman. I orasida 2 qator joy qoldiraman, bu yerda 1 qator qoldiraman. Mana bu commentlarni o'chirib tashlayman. Nimaga? Chunki rostdan ham kerak emasda, masalan, bu commentlar nima qilishini bilamiz. Mana anglatishini o'shanga shuni o'chib tashlayman ko'pincha. Keyin API yaratayotganda ham mana misol uchun mana bu narsalar kerak emas. Buni programmani ana proyektni endi boshlaganingizda qilishingiz kerak. Endi to'g'ri, mana bu narsalarni qoldirsa bo'ladi. PHP 8.1da so'raydi ajib ularni. Endi kimga qanaqa misol kodni menga qancha kam kod bo'lsa shuncha yaxshi. Bundoq anaqa o'zi tursa yetadi menga. Kommentlar bilmayman, ortiqcha, keyin kodni musor qilib tashlaydi degan mana fikrim shunaqa. O'shanga kod qancha kam, toza, mana ko'zga ko'rinadi. Daje bir xillarda mana orasini ochib ham to'rt qator ham qo'yaman. Minimalistik bo'lish kerak. Mana uchun kod. Endi kimga qanaqa bu narsa? Men o'sha narsani yaxshi ko'raman. Shunga shunaqa qo'yaman. Mana kontrollerni hammasini kommentlarni olib tashlayman. Hop, keyin modellarda model yaratayotganda har doim fillable degan protected fillable degan anaqa bo'ladi. Protected arrayimiz bo'ladi, o'shani qo'shib qo'yaman chunki buni har doim qilaman. Keyin nima requestimiz bor. Hop, requestlarda ham bu ham kerak emas bu narsa, authorize true qo'yaman by default, rules degan mana buni qilib tashlayman. I mana buni o'zi qoladi. Shunaqa oddiygina qilib qo'yaman. Keyin seeder yaratayotganda ham mana bu narsa kerak emas. Mana buni o'zi qoladi. Xo'p, yana ko'p ishlatiladigan migratsiyada kerak emas mana keyin resursda ham mana hop, bunday kommentlar ham kerak emas. Resursda ham har doim
parent emas. Array ko'rinishida qaytaraman. O'shanga mana bu ko'rinishda qo'yaman. Bu yerga mana bu yozamiz-ku bundoq. Hech qachon parent deb ishlatmaymiz. O'shanga har doim shunaqa qilganligimiz uchun return'ni mana bu ko'rinishda qo'yaman. Request. Nu, asosan shular. Buni o'sha proyektni boshlanishi bilan qilib qo'ysanglar, o'shanda har doim sizlarga shunaqa qilib yaratadi. Proyekt boshida mana narsa to'g'rilab qo'ysanglar, shunda har doim sizlarga mos qilib yaratadi. Ana endi mana stablarni o'zgartirdik. Tak, o'tdan chiqib ketaman. Endi bemalol yaratganimizda mana misol controller yarataman. Misol uchun. Project controller ibuni resurs deydigan bo'lsam, controller yaratildi. Project controller ko'rdim bo'lsa, mana o'zim konfiguratsiya qilib qo'ygandek, oddiy faqat metodlar bilan birga yaratdi. Bemalol shu yerda ishlayveraman. Toza komandlarsiz yaratib qo'ydi. I shunaqa ko'rinishda qolgan komandalarni ham o'zingizlarga to'g'rilab olib, artisan make bilan qanaqa qilib yaratish xohlasangizlar, shunaqa qilib yaratib qo'ysangizlar, shuni ensemble har safar yangi yaratib, ularni o'zingizlarga to'g'rilagandan ko'ra shunaqa qilib qilsanglar yoki bo'lmasa mana model model deydigan bo'lsam bu yerda ham mana tayyor qilib qo'ydim. Mana bu yerga endi eski yozib ketaman. Shunaqa ko'rinishda stablarni konfiguratsiya qilamiz. Keyingi qolib ketgan mavzuyimiz bu error handling mavzusida. Mana bu yerda error handlingda customize HTTP error pages, mana HTTP exception da error sahifalarini kastomizatsiya qilsak bo'ladi. Masalan, uchun hozir bitta yo'q sahifaga boradigan bo'lsak, bizga Laravel default toristor mana bu sahifasini chiqaryapti. Endi bularni ham o'zgartirsak bo'ladi. Masalan, har xil toristor sahifalarini ko'rgan bo'lsangizlar kerak yoki har xil error page'lar bor. Masalan, free 404 error pages deb yozadigan bo'lsak, mana ochadigan bo'lsak mana har xil toristor pejlar bor. Qiziq-qiziq, chiroyli, ya'ni zerikarli emas. Sahifa topilmadi, uni ko'p ko'rgan bo'lsangiz kerak. GitHubda ham shunaqa mana xohlaganimizcha mana shularni qo'ysak bo'ladi. Shu yerdan o'zingizga yoqtirgan mana 1000 xili bor ular. Shu yerda tekinini topasizlar-da, aytinglar free deb yozdim. Ha, bu rasmli ekan bular. Bizga HTML kerak. CodePen'de mana bor ekan, shu HTML'ni olasizlar-da. I o'zgartirib qo'ysanglar bo'ladi. Uning uchun mana mana komanda bilan vendor publish tagga Laravel errorsi berib yuboramiz. Vendor publish komandasini ham o'tib ketaman hozir. Mana vendor tag bitta server yonib turgan ekan. Laravel errors tag mana muvaffaqiyatli o'tdi. Directory mana framework illuminate views dagi ni testing repo dagi views error ga kopya qildi. Butdan chiqib ketib resources views icha kirsam mana errors degan papka paydo bo'ldi. Mana ichida hamma error sahifalarimiz blade fayli turibdi. Mana hamma toristorimizniki mana mana bitta uni layout saqlanadi. Layoutni xolasizlar o'zgartiringlar-da. Hamma pejlarni o'zingizlarga mos qilib chiqsanglar bo'ladi. Layoutni o'zgartirib, yildiga mana mana ichidagilarni solyapti. Shu yerdan mana shuni o'zgartirib qo'yasizlar. Endi u yog'i oddiy ish, HTML'da o'tdi, Blade'da o'tdi. Xuddi mana shudagi bitta sahifani olib, mana mana bunda o'zgaradigan animatsiyalar bilan qilgan ekan. HTML'ni kopya qilib o'sha yerga qo'yib, o'zingizlarga moslab olasizlar. Error sahifalarini ham. Keyingi mavzuyimiz Tinker.
Bu Tinker bize de uçaklaşına. Tinker bize terminalde malumatla bazası bilen, modelle bilen işleyişi imkaniyatını verirdi. Hiç kanaka kontroller başkasız. Modelle bilen işleyiş. Aslında modelle bilen işletilmedi. Lekin bu fakat modelle bilen emas. Bütün Laravel'deki hemen arsanın şu da işletseyle bulundu. Bütün Laravel programmasını işletseyle bulundu. Modelle yani en birincisi. Jobla, eventle ve xullas hemen arsa. Bütün Laravel programması bilen terminalda interaktif işletseyle bulundu. Bu narsa REPL deyiladi. Mana REPL deyilgan, REPL degani o'zi read, eval, print, loop degan ma'noni bildiradi. Bu bizda mana bu aytilgan buyrug'i qabul qiladi, uni amalga oshiradi va natijasini sizlarga qaytaradi, user'ga qaytaradi. Read, evaluate, print i loop. O'qi, hisobla, keyin ekranga chiqar. I loop qoladi shunaqa. Qaytar. Xullas shu programmamizdagi bo'lgan narsalarni ko'rsak bo'ladi. Bu PHP bizda default o'rnatilgan. Lekin mana qilib o'rnatsanglar ham bo'ladi. Laravelda by default keladi o'zi. PHP Artisan Tinker komandasi bilan qilamiz. Agar xohlasanglar, mana bu yerda Tinker UI ko'rinishi ham bor, Tinkerwell degan. Mana bu yerda endi bu ko'rib chiqasizlar buni o'sha Tinker bilan ishlashi UI ko'rinishi bu Spati tomonidan yaratilgan adashmasam ya Beyond Code tomonidan yaratilgan ekan. Beyond Code ham yani ko'rib chiqinglar, bular ham shu Laravelga har xil programmalar, packagelar yaratishadi. Bu ham komanda o'sha Spati'ga o'xshagan. Mana video kurslari bor, open source proyektlari bor. Ko'rib chiqinglar xullas, yaxshi. Yaxshi komanda. Tinker bilan ishlaymiz. Men ishlatdim buni kurs davomida ham ko'rgan bo'lsanglar, Tinkerni ishlatdim. Asosan shu modellar bilan kunlik hayotimda ham Tinker shu modellar bilan ishlashda ishlataman. Botga mana xohlaganlarcha yozsanglar bo'ladi. User all desanglar. Biz anaqamiz yo'q. Hali modellarimiz ma'lumotlar bazaga ulamadi-ku, anu. Proyekti o'chirib tashlab GitHub'dan olgandan keyin. Hop, mana boshqatdan migratsiya qilib sit qildim. Mana eski ma'lumotlar bazasiga ulab qo'yib, oldingi anig'iga. Xullas sit qilib modellarni yaratdim. Fresh sit qilasizlar, keyin mana Tinkerni ochib query qilsak tozalaydi. User all komandasi bilan mana hamma userlar, o'zi ikkita dona userimiz bor. Yuzlarni olib keldi. Yoki post all qilsanglar bo'ladi. Hamma postlarni olib keldi. 20 ta post yaratilgan o'sha factory bilan yoki factory bilan postlar yaratsanglar bo'ladi. Post factory ismli count 2 i create deb qo'yinglar. Undefined function post orta çünkü postumuz model oluşu yeri anlaşılmıştı. Konuştu bana ID 21 ve 22'li yani iki de post yarattı çünkü post op geliş bana find 22 find xsib oluşunu geliş hani 22. ID'li post op geliş onu relationship'ını ulaş любой relationship bilan ishlashimiz mumkin. Attach, detach, create hamma metodlar shu yerda ishlaydi. Yoki bo'lmasa yangi post yaratishimiz mumkin. Create deymiz. I ichiga yozamiz mumkin. Name barobar. Name i content barobar. Xullas shunaqa ko'rinishda yangi post yaratsa ham bo'ladi. Sintaks error beradi. Oxirigacha yozsanglar yangi post ham yaratadi. Uni relationship'larni ulaydi. Xullas hamma narsalar qilsanglar bo'ladi. Yoki postni o'chirib tashlasanglar bo'ladi. Post 22-chi postni o'chirib tashlayman. True bo'ldi.
22 qiladigan bo'lsak 0 deyapti chunki mana bu yerda o'chirib tashladi. Xullas modellar bilan ishlasanglar bo'ladi. Joblar bilan yangi eventlar yaratsanglar bo'ladi. Xullas hamma narsalar qilsanglar butun Laravel programmasi bilan shu Tinkerda ishlasanglar bo'ladi. Bu nima kerak? Misol uchun qanaqadir factory yaratish kerak bo'lsa, qanaqadir modelni o'chirib tashlash kerak bo'lsa, keyin buni productionda ham ko'p ishlatasizlar. Misol kontroller yaratib, nimadir qilib uni qaytarib, route yaratib qilgandan ko'ra shu Tinkerga kirib tez-tez любой narsalarni qilib tashlasangiz bo'ladi. Bu interaktiv terminal deyiladi. O'sha REPL programma bilan interaktiv ravishda ishlash imkoniyatini beradi. Ya'ni programmani shu yerdan kontrol qilib programma bilan gaplashsak, mana shu yerda ishlasak bo'ladi va bu bizaga yozgan buyruqlarimizni o'qib, uni amalga oshirib, buyruqni bajarib, keyin natijasini qaytaradi. Xuddi mana shu REPL degani shu narsa. Bu narsa ko'p narsalarda bor. Xo'p, keyin bu Tinker kapot tagida mana bu package ishlatadi, ya'ni kapot ostida asl tagida mashina mana bu komandadan ishlatadi. Psy shi degan. Developer console mana interactive debug bar and REPL for PHP. Endi manual mana dokumentatsiyasida bu haqda to'liqroq ma'lumotga ega bo'lasizlar. Variables qo'sh ayirish har xil narsalar qilsa bo'ladi. Mana shunaqa qilib Tinker bilan ishlaysizlar. Xullas buni o'rgatmagan ham mana chunki Laravel bilan nima qilsanglar, shu Tinker bilan ham xuddi shu ishlarni qilsanglar bo'ladi. Buni clear desanglar tozalaydi. Exit desanglar mana goodbye deb Tinkerdan chiqib ketadi. Shunaqa ko'rinishda ishlab i Tinker bilan ishlasanglar bo'ladi. Laravel programmasi bilan. Xullas shunaqa qilib ishlaysizlar. Endi shu yerda bitta narsani aytib o'tib ketmoqchiman. Mana hozir bir ikkita mavzularimiz qolib ketgan ekan. Esimga tushib qoldi, keyin bularni tashlab ketgan ekanmiz. O'shanga o'zingizlar kirib dokumentatsiyani boshidan boshlab o'qib chiqinglar. Prologdan boshlaysizlar. API documentationgacha so'zma so'z, ya'ni kitob birinchi so'zidan eng oxirgi so'zigacha o'qib chiqadi-yu, cover to cover deydi. Mana muqovadan muqovagacha deyiladi inglizchada. Shu boshidan boshlab oxirigacha o'qib chiqinglar Laravelda, chunki men ham odamman, xato qilaman, nimadir esimdan chiqib qoladi, qolib ketadi. Umuman любой kurs soladigan bo'lsanglar ham shunaqa kichkina xatoliklar yoki esidan chiqib qolib ketgan bo'lishi ham mumkin, e'tibor bermay o'tib ketilgan bo'lishi ham mumkin. Lekin maksimal harakat qildim, hamma mavzularni qamrab olishga, o'zingizlar ham ko'rdinglar, mana shu to'liq o'qib chiqdik, bitta ham mavzu qoldirmasdan. Shunda ham lekin o'zingizlar bir boshdan men o'zim bu dokumentatsiyani 4 marta o'qib chiqqanman. Eng kamida, endi bilmayman aniq sanamni, eng kamida 3 martada, o'sha boshidan birinchi so'zdan boshlab, mana shu versioning skemadan boshlab oxirgacha event API dokumentatsiyasi package, xullas endi package'larni hammasini o'qib chiqmaganman. Chunki bular uje anaqa qo'shimcha kutubxonalar, no mana shu testing oxirgacha so'zma-so'z bitta ham so'zini qoldirmasdan hammasini o'qib chiqqanman. O'shanga sizlarga ham o'sha narsani tavsiya qilaman va topshiriq sizlarga shu dokumentatsiyani 3 marta o'qib chiqinglar. So'zma-so'z boshidan oxirgacha. Endi tilini to'g'ri bu inglizchada. Hozir bilmadim buni, boshqa tillarda ham bormikan bu dokumentatsiya. Lekin mana bu Google Translator yordamida Translate this page desanglar, shuni o'zbekchaga mana English o'zbek deydigan bo'lsak, inglizchaga tarjima qilib beradi. Endi qanchalik to'g'ri tarjima qiladi bilmadim, lekin hozir Google Translate ham ancha rivojlanib, uni aniqligi oshgan. Deyarli to'g'ri tarjima qiladi. Shunaqa o'zbekchada yoki bo'lmasa ruschada o'qisanglar bo'ladi. Endi ruschasi menimcha bor uje, qidirib ko'ringlar. Laravel dokumentatsiyasini ruschada. Balki uje bordir, tarjima qilib bo'lishgandir. Bu hajabi inglizchadan ko'ra ruschiroq tushunarli bo'lsa, ruschada o'qib chiqishinglar kerak. Chunki bu dokumentatsiya eng asosiy manbasi hisoblanadi. Ana core deydi-yu, asos, yadrosi hisoblanadi. Laravelni o'rganish uchun. I misol uchun
Nimaga menda, mesela men Laravel'ı yaxshi bilaman, zo'r bilaman deydigan bo'lsanglar, chunki o'sha dokumentatsiyasini o'qib chiqqanman. Laravel'da o'sha nima qattaligi, nima qilsa nima bo'ladi. Va bu narsa o'sha eng yaxshi o'rganish, eng zo'r yo'li hisoblanadi, dokumentatsiya o'qish. Bitta Laravel'da emas, любой texnologiyalarni o'rganib olganingizda, uni dokumentatsiyasi uni o'rganish uchun eng asosiy birinchi manba hisoblanadi. Keyin bloglar bo'lishi mumkin, kimdir tushuntirgan, keyin videolar bo'lishi mumkin, o'shani tushuntirgan. Lekin ular ham o'sha dokumentatsiyani o'qib, o'rganib, keyin sizlarga tushuntirib beradi. Boshlang'ich qismida to'g'ri birinchi videolardan, ustozdan o'rganiladi. Keyin tajribalar oshgani sari sekin-sekin o'sha videolar uzoq ko'rinadi. Unaqa soatlab vaqtingizni ketkazish holiga qolasizlar, chunki sizlar o'zingizlar mustaqil bo'lib qolasizlar, tushunadigan bo'lib qolasizlar. Bloglar o'qishga o'tasizlar, keyin sekin-sekin o'zingizlar ham hech qanaqa birovni yordamisiz to'g'ridan-to'g'ri kirib dokumentatsiyani o'qiydigan bo'lasizlar inshaalloh. O'shanga hozirdan tayyorlanib boringlar. Sizlarga topshiriq shu dokumentatsiyani to'liqligicha hammasini o'qib chiqinglar. Bir necha marta.